Bu vaziyatdan foydalanib, sizlar bilan o'tgan umrim ajoyib bo'lganini aytmoqchiman. Ammo nazarimda buni yetarlicha qadrlay olmadim. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Hech qachon o'zim bilib sizga qo'ng'iroq qilmaganimdan afsusdaman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Doim yoningizda bo'laman. Bu vaziyatdan foydalanib, sizlar bilan o'tgan umrim ajoyib bo'lganini aytmoqchiman. Ammo nazarimda buni yetarlicha qadrlay olmadim. Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Hech qachon o'zim bilib sizga qo'ng'iroq qilmaganimdan afsusdaman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Doim yoningizda bo'laman.